Kecha O'zbekistondagi eng muhtasham xalqlar do'stligi saroyida chin ma'nodagi ikki xalqning san'at kechasi bo'lib o'tdi. Ozarbayjon Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Uzair Mehtizade yurtimizga tashrif buyurib, bu yerda yashayotgan millatdoshlari va o'zbek muxlislarini nihoyatda shod etdi. Saroy sari intilgan muxlislarni ko'rib aytish mumkinki, uning muxlislari yurtimizda nihoyatda ko'p ekan. Bu san'atkor Ozarbayjon xalqining eng sevimli xonandalaridan biri bo'lib, ancha erta mashhurlik cho'qqisiga erishgan. Endigina 27 yoshni qarshilagan ijodkor nafaqat o'z yurtida, balki qardosh respublikalarda ham juda mashhurdir. U 1990-yilning 19-may sanasida Sumkayit shahrida tavallud topgan. Do'stona konsert bo'ladi. Umuman olganda xalqaro aro do'stona konsertlar baribir bir chiroyli natijaga olib keladi, chunki baribir menimcha xalqlar orasida shu munosabatlar, qo'shiq, tasviriy san'at, musiqa orqali albatta yanada kuchliroq bo'ladi xalqlarni bir-biriga mehri, oqibati. Bu birinchi navbatda, ikkinchi navbatda Uzair qo'shiqlari menga yoqadi. Adashmasam bir 10 yil avval ham qo'shiqlari juda ham bir boshqacha yangragan va xalqimizning qulog'ida bir chiroyli jarang sochib anaqalarda qolib ketgan, qalblarda qolib ketgan o'sha qo'shiqlar. O'shanga menga ham juda qiziq bo'ldi bu konsert. Maroqli dam olasiz degan umiddamiz, rahmat kattakon. Xudo xolisa va bilamanki organizatorlar bo'ladi video va biz seyimiz Gunay taklif qilishdi mana bu konsertga va albatta xudo xolisa o'ylaymanki konsert ajoyib o'tadi. Muxlislar olqishlarini eshityapmiz, xudo xohlasa. Ozarbayjonda xizmat ko'rsatgan artist Uzair Mehtizade. Teşekkür ederiz size de. Herkes almışlar. Maşallah. Çok güzel, çok güzel esettiniz. Ve yakşı olan. Sert Uzerning yakkaxon dasturi bo'lishi kerak edi. Xonanda Sevinch Mo'minova esa unda mehmon san'atkor sifatida ishtirok etishi rejalashtirilgandi. Ammo kutilmaganda ssenariylar o'zgarib, Sevinchning qo'shiqlar soni bir nechtaga ko'paydi. Bir kun qolganda bildik, majburmiz 10 qo'shiq kuylashga. Shu uchun 4 kunda qilingan tayyorgarlik. Kecha chin ma'nodagi ikki do'stning san'at kechasiga aylandi. Tili, dini, hatto urf-odatlari ham bir-biriga o'xshash bo'lgan o'zbek va Ozarbayjon muxlislari miriqib dam olishdi. Konsert ko'tarinki kayfiyatda yakunlandi. Ushbu dasturning bosh homiysi sanalgan Muvat videoning tinib tinchmas operator va rejissyorlari konsertda ham tinim bilishmadi. Bugun konsertimizning bosh homiysi Muvat video. Qudrat qarsila bo'lsa. Men juda ham xursandman. Muxlislarim nima deydi? Sog'inganmi? Shundanmi? Muxlislarim yaxshi ko'raman. Ular ham meni yaxshi ko'rishini his qilaman. Juda ham yuragimdan his qilaman. Sog' bo'lishsin baxtimga.